Olasiz. Taksidamisiz? Shu turgan joyingizni ko'ray, точка ngizni. Turgan joy. Mana. Xorazmda. Keldim, so'radim. Xo'p. Mana o'tiraversizmi? Nega u yoqda mana bunaqa mizanseni qo'ymadim sizga? Sabr qiling-da, gap shunaqada, keyin o'tiradi degan. Сразу o'tirmaydi. Ssenarist bu yerda xo'jayin emas. Man чисто ssenariyga qarayman. Rejissyorga Bu- ishim yo'q. Rejissyor ssenariyni o'qimaydi, remarkani o'qiydi faqat. E, maylimi? Nima qilay? Ayting bo'pti, o'rtoq rejissyor. Gapiring. So'zi boshlanadi. Dada, oyim yaxshimilar? O'zlari kelib qoldi. Shuni Ha, o'sha yerda o'tirib Mazgi. aytingizchi. Shuni o'tirib ayting сразу. Bo'ldi. Aqlli yasaydi o'zi. Hozir maqtadimda, o'shaning o'zidan kelib qoldi. Siz YouTube kanalingizni bittada buzaymi? Kanalingizni. Buzsangiz buzavering, o'zingiz litsangiz. Keting, yo'qoling. Motor. Hozir aka, otaga крупный qo'yib beraman. Ha. Boyagi otani olmadiku крупный sini. Ey, Aka. ishingni qil. E, ishingni qil. E. Nima ishingni qilmaysan san? E, qanaqa bolasan san? Man qilyapman mana. Faqat plan qilyapman deb yolg'on gapirasan. Yolg'on gapiryapti bu. Hech plan qilmaydi. Yotib olish kerakchi. Ha, bo'pti, kechikmang. Tugay deb qoldimi, Dilshod deysizlar-u. Dilshodjon, az aylanib ketay asalim. Ana, haqiqiy sochilyapti mana. Sochilyapti mana. Bugun barchani tug'ilgan kuni. Nechida javob? To'ylaringiz chiqib qoladi-ku, to'ylaringiz. Ha, o'shanda gaplashasizlar. Ona, o'zingizni ozgina olib ko'ring. Nima qilay? To'y hashamlar bo'lsa, mana shu ayolga mani личка mga yozasizlar, men adminiman. Viloyatlarga 1700 dollarga. Shuncha o'ynadim, birontadan Qashqadaryodan Surxondaryoga to'y olmading. E, qanaqa odamsan? To'y oldi, aytib O'zini bormadi. to'yiga ham borolmadi. Bekzod. O'zini to'yiga To'yi boshini aytdi, ham bormadi o'zi. Ketdik, olamiz. Tayyormi? To'g'ri. Siqil ey qiz. Birinchi gapirma. Siqilishini qaranglar. Yopib qo'ymaysiz opa. Man ko'zim ochiqmi yopiqmi? Ochiq ustoz. Bo'ladimi? Sultonmurod. Sultonmurod. Yulduz, otani yuzini yopib qo'ymaysan, bo'ladi aka. Sha, sha, sha. Qo'llamayman. Ona seriali. 72 ga 10. Nachili? 72 ga 10. Ketdi. Ketdik. Eshik ochildi. Oyi. Ahvollari yaxshi. Kelma. Oyi, oyi deydi. Buni gapi. Keyin mana bu yoqqa o'tasan, bilasan-a? Oyi, yig'lamang. Ular zo'r aytyaptilar. Ketdi. O't deganda. Kamera Ustoz yes. kadrdasiz. 72 ga 10. Nachili? Ustoz, sizda крупный qo'yilgan. Nimaga salom berasan? Salom yo'q. Shu yerda yuribsiz-ku aka. Pastdan chiqib kelyapsiz telefon. Shu yerda yuribsiz-ku. Kechirang, ayt. Bo'linglar, ey. Kamera. Sanqitmaysiz. 72 ga 10. Ketdik. Ahvollari yaxshimi oila kirib keling. Oyim. Ahvollari yaxshimi? Bir navbat. Dada, hech qayeringiz og'rimayaptimi? Dada, hech qayerisi og'rimayaptimi? Dada, biror nima desangizchi? Iltimos, birornisi deng. Oyi, hech bo'lmasa gapirishga urinmayaptilarmi? Oyim, hech bo'lmasa gapirishga urinmayaptilarmi? Ha. Boshida urinib ko'rgan edilar. Foydasi bo'lmagan taqdirda tan berdilar shekilli. Foydasi bo'lmagandan keyin taqdirga tan berdi shekilli bechora. Taqdirga tan berdilar shekilli. Voy, qo'ysangizchi, dadamni oltinday qilib qilmang. Yig'laysiz, ammo ha, ovoz chiqarib yig'laydi. Oyi. Qo'ysangchi, dadam oxiratda shunday qilmang. Abbos akam to'g'ri aytyaptilar. Yig'lamang, oyijon. Sizni ko'rib dadajon battar siqiladilar. Yig'lamang. Dadajon sizni ko'rib battar siqiladilar. Dada, sizga biror nima kerakmi? Dada. Dada. Sizga biror narsa kerakmi? Biror nima yegingiz kelyaptimi? Biror nima yegingiz kelyaptimi? Yoki televizor olib kelib beraymi? Nimadir ko'rasizmi? Yoki televizor olib kelib beraymi? Nimadir Biroz ko'rasizmi? boshini chayqaydi. Yo'q deb. Dada, nimadir xohlasangiz ayting. Dada. Olib kelaman darrov. Nimadir xohlasangiz ayting. Darrov olib kelaman. Haligi oyi, qog'oz bormi? Oyi, qog'oz bormi? Ha. Agar dada gapira olmasangiz, yozsangiz ham bo'ladi. Nima istasangiz ham. Dada, mana. Agar biror narsa xohlasangiz, Ruchkani qo'liga tutqizing. Yozib bering, xohlagan narsangizni olib kelib beraman. Tashlab yuboradi ruchkani. Abbos haligi dada, men doktor bilan gaplashdim. O'zingizga kelishingiz uchun biroz vaqt kerak ekan. Men doktor bilan gaplashdim. Gaplashамizmi yo'qmi? Shoshma, bu narsa tanlab oling. Shoshma. Ular nimadir tanlab oling. Qornim rosa och. Sen ham nimadir tanla. Qornim och. Sen ham biror nimadir tanlasan. Men hech narsa yemayman. Men hech narsa yemayman. Gaplashsak gaplashaylik. Gaplashsak gaplashaylik. Bolamni qaynonamga tashlab kelganman. Bolamni qaynonamga tashlab kelganman. Menga qo'ydingiz. Bolamni emas, bolangni qaynonamga tashlab keldim degan. Bolamni emas, bolangni qaynonamga tashlab kelganman. Seni nimaga bunday qilayotganingni bilaman. Seni nimaga bunday qilayotganingni bilaman. Senga bola kerak emas, to'g'rimi? Senga bola kerak emas, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, unda nima kerakligini ayt. Unda nima kerakligini ayt. Abbos aka kerak emas. Bera olasanmi? Bera olasan. Buni iloji yo'qligini yaxshi bilasan. Men buni xohlagan taqdirimda ham Abbos aka ko'rmayman. Unda bolamni olaman. Kerak bo'lsa o'zing tug'ib olaver. Lekin men bolamni qaytarib olaman. Bolani sotayotganingda senga bola kerak emas-da. Senga bola kerak emas. Sumbula, nima qilsang og'rimagan boshingni og'ritma. Nima qilasan? Nega hammani azobga qo'yyapsan? Hammani azobga qo'yyapsan. Sumbula, hozir bu yerda azoblanayotgan hamma emas, bitta menman. Bitta men. Kerak bo'lganimda ishlatib, kerak bo'lmaganimda axlatga tashlaganda meni haydab solding. Sen bilan nima kelishgan? Sen bilan nima kelishgan? Sen nega kelishuvimiz o'zi? Nega kelishuvimiz o'zi? Bu yerda meni aloqam yo'q. Bu yerda meni aloqam yo'q. Hamma haqiqatni ochilishda o'zing aybdorsan. Hamma haqiqatni ochilishda o'zing aybdorsan. Men gapimda turgan edim. Men gapimda turgan. Lekin o'zing hammasini barbod qilding. Iltimos. Bizni tinch qo'y. Axir o'zing ham bilib turibsan. O'zing ham bilib turibsan. Bu ish sudgacha borsa sen ham qamalasan. Sudgacha borsa sen ham qamalasan. Bilaman qamalishimni. Zato sen qiynalasan. Eringni ham, bolangni ham tortib olishsa qanchalar qiynalishingni, yashaging kelmay qolishini his qilasan. Qarab, qolinglar. 79 4. Bir-biriga qarab turibsizlar. Oydin. Xo'p, demak arizangni olmaysan. Demak arizangni olmaysan. Sumbula, men senga shartim.